Li7 masarakant o'tkazib berdim bilaga. Boshqa mashinada bo'lgan ekan. O'tkazib bering, polni boshqatdan qilib bering deb telefon qildilar. Polni pechkalarni yoqib qo'ydim, podogrev sideniyalarni yoqib qo'ydim, mana podogreblarni yoqib qo'ydim. Bu yerdan o'chirib yoqasizlar, hammasi ishlab turibdi. И также само собой avtomatik hamma bor mashinada o'sha bu yengil emas, chempion bo'ladigan farqi avtopilotlarni yoqib qo'yish bu. И o'zingizga mashinani chaqirib olish. Oldiga, orqaga yurg'ish funksiyalari. Shular. Hamma kerakli narsalarni yozdim, dasturkalarni polni berdim. Eshikni ochaman, eshikni yopib yuboraman. Hammasi ishlayapti. Cho'tki oynalarni ochib yuboraman, oynalarni yopib yuboraman. Ochamiz. Так. Обновление endi bu yerga обновление kelgan. Hozir pak обновление qilmay turing dedim, chunki 8 versiya kelib qopti-da, bularga 801 kelib qopti. Bularda eski versiya, eski обновление bo'lgan ekan, обновлениeni ko'tardim oxirgisiga hozir 701 ga o'tkazildi. Endi hozir keyingisi 801. Endi keyin 801 ga faqat o'tkazmay turiladi. Sababi bir ikkita buglar chiqqan, bir ikkita narsalar ishlamay qolyapti. Hammadan emas, bir xilda shunaqa bo'ladi. Faqat uni o'rniga qilmay turgan yaxshiroq. Kerakli narsa hammasi yozib berildi. Приложениялар, YouTube, Telegram, Facebook, bu yerga launcherlar, orqaga launcherlar, polni mashinani nastroyka qilindi. Hammasi cho'tki bo'ldi. Kimga kerak bo'lsa, Li9, Li7, Li6 farqi yo'q. Lisang hammasiga. Telefon qilib kelaverasizlar, garantiyasi bilan.